adasi to'xting. Biz oyjon kirib qanaqa qilib aytamiz? Yana bitta o'ylab ko'ring, gunohi bor-ku. Ye, qo'y, asabimizmi? Yur, men o'zim bilaman. Yana bir marta o'ylab ko'ringlu. Assalomu alaykum, ajon. Alaykum assalom. Bolam, keldingmi? Tinchlikmi? Nima gap ekan? Nima bo'pti kelinga? Ha, ona, tinch ekan. Yana xonador bo'lib qopti. O'z uchta bolamiz bor. Qoldirib tashaysan dedim, yetadi. Uni boqish ham bor. Dadang rahmatli, seni tug'ayotganimda aytmagan ekan-da, 5-chi bolani qoldirib tashlagin deb. Boy bo'lib ketgan bo'larmidim. Adasi. Tug'alsa. Alhamdulillah. Alloh meni kechir. Allohumma solli ala sayyidina Mustofa. Ey rahmatli, seni tug'ayotganimda aytmagan ekan-da, 5-chi bolani qoldirib tashlagin deb.